Salom do'stlar, siz Fantastik 24 kanalidasiz. Ko'pincha yaqinda hatto smartfon bo'lmasa ham biz bilan g'ayrioddiy narsa sodir bo'ladi. Lekin biz imkon qadar ishonish qiyin bo'lgan eng qiziqarli va hayajonli kadrlarni yig'ishga muvaffaq bo'ldik va ushbu video to'plamini sizlar bilan baham ko'rishga qaror qildik. Marhamat, tomosha qiling va miriqib xordo chiqaring. Qo'lga o'rgatilgan kichik baliq. Deyarli barchamizda uy hayvonlari, mushuklar, itlar, to'tiqushlar bor. Ammo agar siz barcha standartlardan chetga chiqib, o'zingizga baliqni o'rgatsangiz, nima bo'ladi? Sizningcha ular bunday bo'la olmaydi va har doim hamma narsaga befarq, shundaymi? Qanday bo'lmasin, bu video muallifi bizga aksini isbotladi. Qarang, u hayrat bilan uning qo'llariga suzadi. Shunda odam uni yana tashlaydi. Bu haqiqiy diqqatga sazovor joyga o'xshaydi. Balki baliq shunchaki yangi tuyg'ularni xohlagandir. Barja. Qanday qilib dvigatel va vintsiz barjani suzdirish mumkin? Hammasi oson, faqat unga ekskavator qo'yiladi va haydovchi paqirni belkurak sifatida ishlatadi. Balki bunday g'oyalar ixtirochilari yoqilg'ini tejashga qaror qilgandir. Uzun sochlar. Agar siz butun umr soch kesishdan voz kechsangiz nima bo'ladi? Sizningcha bu Rapunzelning sochiga o'xshardi. Har doim ham bunday emas. Ba'zi odamlar turli sabablarga ko'ra bunday sochlarni o'stiradilar, lekin ularga g'amxo'rlik qilmasdan sochlar nimaga o'xshashligi noaniq bo'lib qoladi. Masalan, vietnamlik 83 yoshli kampir Nguyen Thi Dinh 19 yoshida sochlarini kesishni to'xtatdi. U buni sartaroshga tashrif buyurgandan keyin dahshatli bosh og'rig'i boshlanganligi bilan izohlaydi. Shuning uchun u hatto shifokorga borishga majbur bo'ladi. Ammo barcha tavsiyalar va belgilangan davolanish muvaffaqiyatsiz tugadi. Biroq Nguyen'ning sochlari o'sib chiqqach bosh og'rig'i to'xtadi. O'shandan beri u ularni umrida hech qachon kesib tashlamagan. Siz tasavvur qilganingizdek, sochlar qanchalik uzun bo'lsa, ularga g'amxo'rlik qilish shunchalik qiyin bo'ladi. Nguyen ularni bitta qalin qilib bog'lab qo'yish kerak edi va 80 yoshga to'lganda uning sochlari 6 metrga yetdi. Tabiiyki, qarlikda ular kulrang rangga ega bo'lishdi, lekin uzun sochlar ko'p yillar avvalgidek rangda qolgan. Nguyenning ta'kidlashicha, sochlari unga befarq yoshlikni eslatadi. Musobaqa. Barcha yirik musobaqalar har qanday holatda ham birinchi o'rin uchun ajoyib kurash bilan bizga tanish. Ammo bu yerda biz xohlaganchalik tez-tez bo'lmasa ham olijanoblik uchrab turadi. Sizning ekraningizda Sevilya shahrida o'tkazilgan triatlon musobaqasi. Bu yerda 3-chi o'rin uchun kurash boshlandi. Britaniyalik James Tegel yo'lda adashib, marradan bir necha metr nariga panjaraga urilib qulab tushdi va uning orqasidan yugurib kelayotgan Diego Mendrido undan oldinga o'tishga muvaffaq bo'ldi. Biroq marra tugashiga oz qolganida Diego to'xtadi va raqibini o'tkazib yubordi. Men uning adashganini ko'rib to'xtadim va kutdim. James albatta bu medalga loyiqdir, dedi Mendrido. Shuningdek, u o'z harakatlarida hech qanday qahramonlik ko'rmasligini ta'kidladi. Lekin musobaqa tashkilotchilari ham bu holatni olijanoblik baxsh etdilar va har ikki sportchilarni 300 euro mukofot va bronza medallari bilan taqdirladilar. Omadsiz o'g'ri. Bizning ijtimoiy doiramizda har doim qo'llari noto'g'ri joylardan o'sadigan yoki shunchaki omadsiz odamlar bor. Ammo o'g'ri bunday fazilatlarga ega bo'lganda ishlar yomonlashadi. Shunday qilib, hamma narsa eng yaxshi josuslik filmlardagi kabi professional ko'rinishi uchun o'g'ri arqondan pastga osilib tushadi. Faqatgina o'g'ri bo'lish uchun bu yetarli emas. Siz hali ham bunday hiylani bajarishga hech bo'lmaganda jismonan tayyor bo'lishingiz kerak. Mana natija, erkak yiqilib tushdi. Signalizatsiya shu zahotiyoq ishlab ketadi. U tezda joyni tark etishga qaror qildi, chunki soqchilar kelib qolishi mumkin. Arqonga yana ko'tarilish urinishi, poyabzallar terilgan tokcha orqali tepaga chiqish fikri kabi muvaffaqiyatsiz tugadi. Yigit chalkashib ketdi, lekin bir muncha vaqt o'tgach u tepaga ko'tarilganini taxta topdi. Hamma narsa u uchun deyarli muvaffaqiyatli bo'lganga o'xshardi, lekin shift boshqacha qaror qildi. Yuk ostida u buzilib ketadi va o'g'ri shu payt do'konga qulab tushadi. Uning qochishi uchun vaqt qolmadi va do'konga qo'riqchilar kirib keldi.
Ommaviy shug'ullanish. Xitoy mamlakatda yashovchi aholi soni bilan mashhur. Shuningdek, biz bilamizki, xitoyliklar haqiqatan ham sinxron va texnik jihatdan harakat qilishni yaxshi ko'radilar. Keling, bu faktlarni bir joyga to'plab, e'tiborimizni ushbu videoga qaratamiz. Kung Fu maktabida o'qiyotgan 36 ming xitoylik talabalarning ommaviy ijrosi. Bu tomoshaning nafaqat miqdori, balki sifatini ham hayratga soladi. Chunki bularning barchasini takrorlash uchun qancha vaqt va kuch sarflangani noma'lum. Qoyil maqom qovurish. Agar bu ixtiro kameraga tushmaganida hech kim bunday qurilmadan shu tarzda foydalanish mumkinligiga ishonmagan bo'lardi. Kim hali taxmin qilmagan bo'lsa, demak bu giroskop turlaridan biri. Biz bu narsaning qanday ishlashini o'rganmaymiz. Aks holda ko'p vaqt talab etiladi va umuman sizni zeriktirib qo'yishi mumkin. Lekin shuni eslatib o'tamizki, bu qurilma 19-asrning o'rtalarida ixtiro qilingan va uning qo'llanish doirasi nihoyatda keng. Spinner kabi eng oddiy o'yinchoqlardan tortib professional tizimgacha. Bunday ixtiro tufayli muassasa egalari nafaqat g'ayrioddiy ovqat pishirishni istagan, ko'plab qiziquvchan xaridorlarni jalb qila olishdi. Balki go'shtni qovurishning ideal darajasiga yetishdi. Darhaqiqat, bu mahsulotni pishirishning bir xilligi va kerakli sharbatlikni beradigan doimiy aylanishdir. Pizza. E'tibor bering, bu video tez-tez uyga pizza buyurtma qiladiganlarni qo'rqitishi mumkin. Liftdagi kameralar tufayli mijozning pizzani bir zumda ochgan va eshiklar yopilishi bilan mazali nachinkani yeyishni boshlagan vijdonsiz yetkazib berish xizmati xodimini ko'rish mumkin. Ammo uydagi tartib saqlovchi xaridorga voqea haqida xabar berdi. U esa o'z navbatida bu haqda kompaniyaga xabar berdi. Agar keyingi safar pizzangizning kalbasalari kam chiqsa, e'tibor bering, bunday holatlar haqiqiydir. Yo'qolgan tishlar. Yangiliklar, ob-havo ma'lumoti yoki sportning to'g'ridan-to'g'ri translyatsiyalari ko'pincha turli xil kutilmagan hodisalar bilan to'lib toshadi. Bu yo boshlovchiga to'sqinlik qila boshlagan hayvonlar yoki undan-da noqulay vaziyatlar bo'lishi mumkin. Ukrainalik boshlovchi Marichka Padalko efir vaqtida oldingi tishi tushib ketadi, lekin deyarli har bir jurnalist uning professionalligiga hasad qilishi mumkin. U o'zini yo'qotib qo'ymadi, ehtiyotkorlik bilan qo'lini ko'tardi va tishini yashirdi. Keyin hech narsa bo'lmagandek, u yangiliklarni o'qishda davom etdi. Lekin keyinroq boshlovchining o'zi bu holatga oydinlik kiritdi. Haqiqat shundaki, tish shifokori tomonidan o'rnatilgan, ammo davolanish paytida shifokor tavsiyalariga amal qilinmagan edi. Quvnoq kuryer. Biz allaqachon vijdonsiz kuryerlar haqida gapirgan edik, lekin endi ijobiy izohga o'tamiz. Bu ishchi yetkazib berilgan pasilkalarni tushirgandan so'ng biroz isinishga qaror qildi, lekin ayni paytda o'zining kulguli raqsi tufayli haqiqiy reklama aksiyasini uyushtirdi. Stikerlardan yasalgan haykal. Ofis ishi yoki undagi hayot ancha monoton va zerikarli. Hamma bir xilda yuradi, bir xil ofis jihozlarini ishlatadi. Lekin bundan xafa bo'lmasligingiz kerak. Chunki juda zukko Yapon kompaniyasi bu vaziyatdan chiqish yo'lini allaqachon topgan. Ishonmasligingiz mumkin. Ular odatdagidek yirtilgan bloknotga yangi hayot bag'ishlashdi. Bu Amoshiro bloki deb ataladi va ularning mohiyati shundan iboratki, sahifalar ishlatilgach blok miniaturali haykalga aylanadi. Bu deyarli har qanday chiroyli me'moriy binolar, musiqa asboblari, kameralar, poyezd minoralari va boshqalar bo'lishi mumkin. Hatto ish unchalik achinarli va zerikarli bo'lmaydi. Stolda bunday durdona asarlarni ko'rganingizda, siz ham shunday mo'jizani qayerdan buyurtma qilish mumkinligini topishga shoshilasiz. Bugungi to'plamlarimiz shulardan iborat azizlar. Fantastik 24 YouTube va Telegram kanallariga obuna bo'lishni unutmang. Shu o'rinda video lavhalarimiz yoqayotgan bo'lsa, like, podpisatsiya va keyingi ajoyib video to'plamlarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Omon bo'ling.